Mana ishimizdan mana eski romlar chiqdi. Uyda egasi yangi oq plastikalar qo'ydi. Va alyuminiy, шоколадный цвета. Shunday ko'rinishda romlar bor. Mana 1 metrga 1,70 высота. Bu 1,80 ga 1,70. Bular kvadrati 30 dollardan, shunday размер larda bor. Uyda egasi uyga ko'chib kelmasdan turib yana boshidan almashtirib yubordi, o'zi yangi qo'yilgan ekan oldin. Hozir oq plastika qo'ydi. Mana форточка lar bor. 30 dollardan o'lchab olib keta olasizlar. Jalolotda bu. Mana bu kattaroq. 2,20 ga 1,80 mi, 1,70 mi, shunaqa высота. Manaqa romlarimiz bor. Kimga yoqsa, mana shunaqa joylar bo'lsa, kommentariyaga yozsin. Nomerini, egasi nomerini yozib qo'yaman. Mayli, sog' bo'lasizlar.